Bu nima mashina o'zi? Ha, bumi? Bu реальный M5 mi yo подделка M5? Подделка Ha? M5 bu. Mana shunaqa eshiklarda mana shunaqa holatlari bo'ladi. Yopilar ekan. Bo'ldi. Ha, eshigimni qattiq yopingda, qattiq karib qo'yaman. Toki yutqizishni tilab qolaman. Sizga omad tilayman. Qarab Sizga боковой kerak emas lekin, bori. Yo'q, man боковой ochib qo'y. Man просто mayli. Ha, gap so'z kerak emas. Pult bormi? Mute qilib o'chirib qo'ysa bo'ladi hozir. Yo. Uzr, 1000 bor. Uzr, 1000 bor. Tortib ketib qoldi. Ha. Biz o'ynaymiz, o'rtoq. O'tib ketmaymiz.